assalomu alaykum qadrli obunachilarimgn ijtimoiy tarmoqlarda xalq artisti Toto vafot haqida yolgon xabarlar chiqqandi. toti yusupovaning vafot etmaganligi haqida rasman madaniyat vazirligi e'lon qildi shu bilan birga ayni paytda san'atkorning ahvoli yaxshi ekanligini aytib o'tib yurtdoshlarimizdan hamda blogerlardan asossiz xabar tarqatmasliklarini so'rab qolamiz deya yozadi madaniyat vazirligi ayrim bir blogerlardan so'rab qolardim bunday yolg'on xabarlarni tarqatmasligini agar kanalda yangi bo'lsangiz qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yib подписаться tugmasini bosib qo'yingizlar va kanalga obuna bo'linzlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling